qishloq xo'jaligi mahsulotlari nazorati rosg qaroriga ko'ra dushanba kundan boshlab o'zbekiston ozarbayjon va tojikistondan maxsus sertifikatsiz rossiyaga olib kirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsuloti va har qanday o'simlikka taqiq qo'yildi bu chora birinchi navbatda ushbu mamlakatlarda karantinga kiritilgan mahsulotlarning olib kirilishi yoki tranziti holatlarining keskin ko'payishi bilan bog'liq deydi ozodlik radiosiga matbuot kotibi yuliya трофиmova это касается всей продукции растительного происхождения которая перевозится в ручной клади и багаже пассажиров которые прибывают из азербайджана таджикистана узбекистана bu cheklovlar o'zbekiston ozarbayjon va tojikistondan kelayotgan yo'lovchilarning qo'l yuki va bagajda uchrayotgan har qanday o'simlik mahsulotlariga tegishlidir ya'ni gap bu mamlakatlardan sanitariya sertifikatlariga ega rossiya va xalqaro fitosanitariya talablariga javob beradigan mahsulotlarga jumladan sertifikatlangan tadbirkorlik tovarlariga tegishli emas qaror faqat rossiya hududida amal qiladi boj ittifoqiga a'zo davlatlar bu masalani o'zaro hal qiladilar dedi ros rasmiysi yuliya trofimova idoradan <imitipadab> olingan ma'lumotga ko'ra ikki ming o'n birinchi yildan hozirga qadar o'zbekistondan bir yuz o'ttiz marotaba ozarbayjondan to'qqiz va tojikistondan ikki yuz yigirma sakkiz marotaba rossiyada karantinga kiritilgan mahsulotlarning olib kirilishi yoki tranzit qilinish holatlari aniqlangan veterinariya va fitosanitariya nazorati federal xizmatining astraxan viloyati bo'yicha o'simliklar karantini bo'limi boshlig'i nadejda chechevitsinaning ozodlikka aytishicha bundan keyin hatto o'z iste'moli uchun olib kirilayotgan quruq meva yoki boshqa qishloq xo'jalik mahsulotlari musodara qilinadi yoki ortga qaytarib yuboriladi <coughs> <coughs> люди не знают что можно вести что нельзя вести какие ве то он простой человек он летит в гости и он естественно где то там у себя в чемодан положил odamlar nima olib kirish mumkinligi nima mumkin emasligini bilmaydi u mehmonga ketayotgan oddiy odam u albatta sovg'a tarzida chemodaniga bir hovuch mayiz turshak yoki ko'chat solib oladi endilikda buning uchun u o'z mamlakatining tegishli idorasida fitosanitariya sertifikatini olishi shart bu eng avvalo bahor faslida qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan o'zi bilmagan holda turli zararli hasharotlar va xavfli qurt qumursqalarni olib kirilish xavfi bilan bog'liq deya izoh berdi astraxan viloyatining fitosanitariya nazorati bo'limi boshlig'i nadejda chechevitsina ma'lum bo'lishicha o'zbekiston ozarbayjon va tojikiston rossiya federatsiyasiga asosan danakli mahsulotlar olma va boshqa meva turlari shu jumladan quritilgan meva va polis ekinlari olib kiriladi rosslx joriy yilning mart oyida bu uch mamlakatga nisbatan qo'l yuki va shaxsiy bagajda o'simlik mahsulotlari importini taqiqlashi mumkinligi to'g'risida ogohlantirish bergan va tegishli idoralarga murojaat qilgan vito sanitariya nazorati xodimlari mazkur cheklov qaysi muddatgacha davom etishi hozircha noaniq ekanligini ta'kidlashmoqda umidbek ozodlik radiosi moskva